Assalomu alaykum, akajon, yaxshimisiz? Sog'ligingiz yaxshimi? Shu aka, mana moshin keldi. Tushirib oldik. Gibrid o'sha biz ko'rgan. Qabul qilib oldik, juda ham ajoyib. Rahmat sizga. Shu odam tanlashda adashmadik. Hammasi yaxshi, moshin juda ham chiroyli. Shu ichida qanday ko'rganmisan, shunday yetib keldi. Так, ichlari ham mana hammasi shu o'sha ko'rsatgandek panorama, gibrid. Zo'r moshin, zo'r. Даже mana броник plyonkalari ham bor ekan. Броник plyonkalar ham urilgan. Mana akajon, rahmat sizga, sog' bo'ling. Ishingizga omad, yana nasib qilsa zakazlar beraveramiz. Xudo xohlasa, inshaalloh. Katta rahmat, akajon. Sog' bo'ling. Hammasi zo'r o'tdi. Va'da qilingandek чётко bajarib berdi, akajon, rahmat.